Nimaga keldingiz? Hozir adam ko'rsalar sizni o'ldiradilar. Endi bo'lajak kuyovchalarni o'ldirib yubormasalar kerak. Boring, keting. Nima deyapsan? Daladan kelyapman loyga botib. Nima daladan kelib? Hozir yo'l bor-ku bu yerda. Ha? Hali yo'l bormi? Adila, nima qilay? Nima qilay? Boring, yashiring, keting. Ay, nima bu joy? Nima edi u, qizim? Tulki Oy. dalada yuribdi. Tulki. Ada, Ana, qayoqqa qochdi? Ha? Otmang, ada. Panikami? Ada, iltimos. Nima bo'ldi? Tegdimi? Ha? Tegdimi? Bechora tulki. Qayoqqa ketdi? Ada, ada. Otmang, iltimos, uni sevgani bordim. Voy, qanaqa sevgani qochdi? Shu kerakmi menga? Qani, tegdimi? Tegdimi? Bilmadim. Hujraga kirib ketdi, qochdi. Voy, qani, tegdimi? Tegdimi? Kim bo'ldi bu? Kim bo'lsa ham jasoratli bola ekan. Tulkini ishlab berdi-ya bizaga. Voy, молодец. Qani, bu yoqqa kel. Necha yildan beri usholmayotgandim. Teringga somon tiqaman. Hamma tovuqlarimni yeb ketding-a. Ana endi o'zing. Qizim bo'lsa shunga berardim. Har bitta tovuq uchun bitta so'raver. Mo'min aka, tulkini qayerdan topdingiz? Bilmadim. Bunaqa payt tug'argansan.